Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Ushbu videoda laparoskop uskunasi orqali o'tkaziladigan jarrohlik amaliyoti haqida ustozimiz, dotsent, onkopraktolog, koloproktolog Abdusamad Eshmurodovich gapirib beradilar. Kichik ogohlantiruv. Bu videoni 18 yoshga to'lmagan, yuragi nozik, homilador va ta'sirchan insonlarga ko'rish tavsiya etilmaydi. Abdusamad Eshmurodovich, assalomu alaykum. Yaqin orada laparoskop orqali operatsiya o'tkazildi. U haqida gapirib bersangiz. Va alaykum salom, rahmatulloh barakotim. Mana hozirgi zamonda texnika rivojlangan, ya'ni texnika asraydigan bizning zamonimizda meditsina ham o'z yo'nalishini o'zgartirib, texnikadan juda katta foydalanmoqda. Mana hozir bizlarda o'sha xirurgiya amali bo'yicha ham laparoskopik operatsiyalari juda ko'p joyda, butun dunyoda qo'llanib kelyapti. Ana bizlarda ham ayniqsa yo'g'onchak kasalliklarida bu laparoskopik operatsiyani qo'llashni biz boshladik. Asosan bu laparoskopik operatsiya buning yutuqlari nima? Buning birinchi navbatdagi yutug'i bu operatsiyada operatsiyadan keyingi jarohat deyarli yo'q. Faqat 2ta, 3ta yoki 4ta kichkina-kichkina kesmalar bilan laparoskop uskunalari kiritilib ma'lum miqdordagi mo'ljallangan operatsiya amaliyotlari amalga oshiriladi. Agar mana yo'g'on ichak o'smalari bo'ladigan bo'lsa, yo'g'on ichakning segmental reziksiyasi yoki doliqa segma bo'lib, bemorda o'sha kasallikni bezovta qiladigan bo'lsa, segmasimon ichak reziksiyasi yoki bo'lmasa o'ng tomonlama, chap tomonlama gemikol ektamiya yoki bo'lmasa yarali kalitlarda total kol prokt ektamiya qilib, ya'ni ingichka ichakdan rezervuar hosil qilib, pavich anal anastomoz qo'yish operatsiyalari hammasi yo'lga qo'yilyapti. Mana yaqindagina segmasimon ichak rezeksiya operatsiyasini qildik. Bunda bemorda asosan vaqti-vaqti bilan qorinda kuchli og'riqlar paydo bo'lib, gaz chiqishga qiynaladi va segmasimon ichakning buralishi aniqlangan. Shu sababli bemorda segmasimon ichakni rezeksiya operatsiyasini bajarib, ya'ni ichakning o'tkazuvchanligini ham birdaniga tiklab apparat bilan shu hozirgi zamonaviy laparoskopik texnika va asosan atramatik aniq va atramatik operatsiyani bajarib juda kam miqdorda qon ketadi. Hamda ichakning o'sha hozirgi zamonaviy bir martalik ishlatiladigan ichaklarni tikish apparatlari yordamida ichakning butunligini tiklashda deyarli mana shu laparoskop usulida va bir martalik tikuvchi apparatlar yordamida amalga oshirilib, juda kichkina kesmalar bilan bu operatsiyalar amalga oshiriladi. Buning qulaylik tomonlari nima? Qulaylik tomonlari birinchi navbatda operatsiyadan keyin deyarli chandiq bo'lmaydi. Mana bizlarda meditsina tilida kalloidni rubis deydi, kalloid chandiq deydi. Juda qo'pol chandiq paydo bo'ladi, unaqa chandiqlar yo'q bo'ladi. So'ng operatsiyadan keyin og'riqlar deyarli yo'q. Operatsiyadan keyin og'riq deyarli bo'lmaganligi, bu esa o'z navbatida bemorni vaqtli va tez reabilitatsiya bo'lishiga olib keladi. Hamda undan tashqari bizning klinikamizda mana shu laparoskopik usulda xolistektomiya operatsiyalari, ya'ni qorin bo'shlig'ida bajariladigan hamma operatsiyalar, bachadonda kistektomiya, ginekologlarimiz tomonidan amputatsiya va ekstirpatsiya bachadon operatsiyalari hammasi bajarilib kelmoqda. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat, sog' bo'ling.